Assalomu alaykum hurmatli hamkasblar. Andijon viloyati Buloqboshi tumani Qumguzar mahalla fuqarolar yig'inidamiz. 1648, 1680 sonli kontrlar bitta maydonda joylashgan. 1648 195, 1680 3 gektar 20 sotidan iborat. Ekin holati yaxshi holatda. Hozirgi kunda xalq tilida gajjay olingan. Yana 25 30 kun atrofida hosil yig'ishtirib yuboriladi. Har bir gektardan 18 tonnadan hosil olish rejalashtirilgan. Jami hosil 93 tonnani tashkil qiladi. Bu yerda dehqon xo'jaliklari soni 1648 sonli kontrda 11 ta, 1680 da 12 ta, jami 23 ta dehqon xo'jaliklari biriktirilgan. Ushbu loyiha Aloqa bank bilan Farovon texnika ishlab chiqarish kooperativi ishtirokida amalga oshirilib kelinmoqda. Ikkinchi ekinga ham serdaromad ekinlar ekish rejalashtirilgan. E'tiboringlar uchun